Kamerami. Bitmagan ishlar albatta dasturxon atrofida bitadi deyishadi. Hozir mana Illinois shtatida bo'lib o'tayotgan ajoyib mana bunaqa konferensiyadamiz. Bu yerda asosan shu O'rta Osiyodan kelib Amerikada istiqomat qilayotgan tadbirkorlarning biznes yarmarkasi desak ham bo'ladi. Ajoyib holatda tashkillashtirilgan madaniy, an'anaviy ko'rgazmalar ham bor bu yerda. Bizneslardan tashqari. Bu yerda mana asosan trak sohasidagi bizneslar bo'lgani uchun, mana ko'rib turganlaridek, trakni ham shunday ko'rgazma ichiga joylab qo'ygan bir yo'li. Ayniqsa video sohasiga qiziquvchilar uchun mana bu narsa meni e'tiborimni tortdi. Vashshe zo'r setup. Kadr 1 dubl 4. Assalomu alaykum barchaga. Ishtigir Media kanali yana e'tiboringizda. Bu kanalda asosan shaxsiy vloglarim, texnologik yangiliklar va retro videolarga ozgina sifat qo'shib sizlarga taqdim qilib boraman. Endi bo'lsa, video sohasiga qiziquvchilar uchun ajoyib ilhom manbaini ko'rsatmoqchiman va bu yoqqa qaraymiz. Kamerami. Bu yoqqa qaraymiz, qanday texnikalardan foydalanganini ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda tekst ketyapti. Va mana bu yoqda mana bu mikrofonni dahshati. Bunaqa setup ko'rgandan keyin odam vobshe ilhom qilgisi kelib ketadi. Mana bu yerda operator, qozog'istonlik bratanlar, chotki. Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz Cap Expoda, Chicagoda, Shamburg degan viloyatimiz kichkina qishloqchasida mana Bekzod akam bilan Jahongir akamni shu yerda ko'rdik. Aka bitta biznesda ishlash qanaqa bo'lar ekan? Juda yaxshi. Biznesda o'zimizning skilllarimizni ishlatib, shu yerda rivojlantiryapmiz. ITni qo'shganmiz biznesimizga. Ko'proq software tomonidan automation qilib, qo'shimcha narsalar bilan o'stiryapmiz. Boshqa tracking kompaniyalarga ham o'rnatib beryapmiz. Hammada ham shunaqa aka bo'lsin. Jahongir o'zi trakist emas, lekin trak sohada yuribdi. Qanaqa boshladingiz bu biznesga? Qanaqa kirdingiz? Assalomu alaykum hammaga. Biznesga kirganimizga 2 yil bo'ldi. Boshlaganimizdan beri trak kompaniya qildik. Endi hozir bu Cap Expoga biz o'zimizning shopimizni olib chiqamiz. Body shop, mechanical, hamma sложностьdagi ishlarni hammasini qilyapmiz. To'g'risi paxta yo'q, lekin bizning trak ham shu yerda tuzalib, shu yerda yuradi. Protrust va J-Volt. Kelinglar, hammanglarni kutamiz. Joylar Illinois. Mana bugun biz Cap Expodamiz. Bu yerda o'zimizning Numeo produktimiz bilan bizning asosiy fokusimiz bu AI agentlar. Spot bozorida yuk qidirish, updater agentimizni namoyish qilyapmiz. Bizning agentlar dispetcherlarga, tracking kompaniyalarga yaxshi yuklarni topish, tezroq topish, kompaniyaning ishini tezlashtirish, undan tashqari yo'qotishlarni oldini olishga katta yordam beradi. Bugungi kunda 15 ta, 20 tadan 450 ta trakkacha bo'lgan kompaniyalar bizning mahsulotni, produkt ishlatyapti. Sistema o'zi avtomatik DT bilan biz ofitsial partnyorimiz, keyin Trackstop bilan, keyin 200 tacha top brokerlar bilan TMSlar orqali ulanganmiz va ulardan kelayotgan yuklarni hammasini ko'rsatib, analiz qilib, ular bilan AI savdolashib, eng yaxshi reytlarni olib beradi. Shu yerda o'zidan to'g'ri keladigan yuklarni keyin driver o'ziga primoy yuborsa bo'ladi. Driver bilan ham primoy ulana olamiz.
nimaga aynan sizlar kompaniyalarga ishlashga borish kerak boshqa kompaniyalarning o'rniga? Chunki bizani kompaniya не только broker oriented, but most of the time bu driver oriented. Ya'ni driverlarga hamma qulayliklar yaratilgan. Bizani UGL Holdingda biz hamma turdagi loadlar bilan ishlaymiz, including Amazon, Flatbed, Stepdeck, RGN, reefer bo'ladimi, power only bo'ladimi, drop and hookman, driverni har bitta xohlagan talablariga yarasha biz equipment bilan ham, truck bilan ham ta'minlab beramiz va shunga yarasha loadlar bilan ham ta'minlab beramiz. O'shaning uchun biz bilan ishlashni xohlagan yoki har xil turdagi yuklar bilan shug'ullanaman degan driverlarga bizani kompaniya hamma jihatdan to'g'ri keladi. UTB Freight kompaniyasi O'rta Osiyo bo'yicha xizmat va refer yo'nalishlari bo'yicha yetakchi o'rinlarda turadi. Привет, меня зовут Марьями, я из Route One ELD. Мы предлагаем бесплатный ELD Services для траковых компаний. Также у нас есть GPS Trackers, которые могут отследить ваши трейлеры, траки anytime and anywhere. Спасибо большое. O'zbekistondan Sherzod Shermatov ministr keldi. Ular O'zbekiston davlatini kuchini shu sizlarda ishchilar rivojlanishi uchun qo'yib beramiz deb yordam berishyapti. Undan tashqari Qirg'izistondan posol keldi. Xudo xohlasa biz bugun mana chiqish ko'rib boruvchilar uchun e'lon qilsak ham bo'ladi. Qirg'izistonda posoli bilan kontrakt qildik. Dekabr oyini 23-24da Bishkekka boryapmiz. Cab Expo Bishkek. Bizning asl g'oyamiz yilni boshida Amerikada, yilni o'rtasida Markaziy Osiyolik bitta shaharda qilmoqchimiz. Bilganingizdek, o'tgan yili 24-yilda dekabrda Toshkentga bordik. Bu yil Bishkekka boryapmiz. Keyingi yil inshaalloh nasib bo'lsa Qozog'istonga boramiz. Shunday qilib 5 Markaziy Osiyoni boshini birlashtiramiz. Niyatimiz shu. Katta bir yaxtani arendaga olganmiz. 400 kishi sig'adi, lekin 200 kishilik limit qo'ydik, ko'payib ketmasin deb. Necha kishi sig'adi? 400 kishi sig'adi. Alloh rozi bo'lsin akalar. Rahmat aka. Uzr akalar. Sizlarga omad aka. Welcome to Adult Flowers. We are so glad to see you.
meni Shahriyor Amonov, Nyu-York shahridan, ayni damda Illinois shtatining Chikago shahrida Michigan ko'lining ustidagi mana bu ulkan yaxtada turibmiz va ushbu yaxtada bugun Markaziy Osiyo xalqlarining biznes forumiga bag'ishlangan maxsus kechki ovqati dasturxon boshida do'stlarimiz bilan yig'ildik. Umuman bugun Markaziy Osiyoda Markaziy Osiyo xalqlarining biznes forumi o'tkazilyapti va forumdan so'ng mana bunday ajoyib dasturxon o'rtasida biznes egalarining yig'ilishi bo'lyapti. Aytishadi-yu, bitmagan ishlar albatta dasturxon atrofida bitadi deyishadi. Shuning uchun bugun maxsus dasturxon atrofiga biznes egalari yig'ilib, ular muloqot qilishib, fikr almashishib, kelgusida yana qanday bizneslar yo'lga qo'yish haqida gapirmoqda. Albatta bunaqangi uchrashuvlar tez bo'lsa foydali bo'ladiki, ziyonli bo'lmaydi. Menimcha qolgan do'stlarimizni ham keyingi biznes forumlarda agar xabar topsangiz albatta tashrif buyurishingizni maslahat beraman. Biz ku Nyu-Yorkdan kelgan ekanmiz, balkim siz Chikago atrofida turishingiz mumkin. Albatta keling, nimadir o'zingizga foydali narsani olib ketishingizga va'da beraman. xizmat yo'nalishida faoliyat yuritayotganlar bo'lsa va buni rejalashtirayotganlar bo'lsa, bemalol kompaniyamizga murojaat qilishlari mumkin. Va sizlar bilan chiroyli hamkorlik qilamiz. Kadr 1 dubl 2. Mana bizda bugun Cap o'zbek tilida qaysi tilda? Baklashka. Otabek, nima farqimiz bor edi? Bismillahirrohmanirrohim. List to purchase ownerlar yo'q, buni kesib tashlang, bo'lmadi. В общем, еще раз. Boshqatdan 1